keling endi bevosita shaxsiy kompyuter tanlash haqida gaplashamiz shaxsiy kompyuter deganda biz notebook yoki katta stolda turadigan desktop kompyuterlarni tushunamiz Notebooklarning afzalligi ularning mobilligida biz notebooklarni istalgan joyga olib ketib foydalanishimiz mumkin shuningdek tok o'chib qolganda ham notebook bizga qo'shimcha 7-8 soat ish vaqtini ta'minlab beradi Notebooklarning kamchiligi avvalo ularning narxida ya'ni bir xil parametrli desktop kompyuterga nisbatan notebook qimmatroq bo'ladi va shuningdek zamonaviy noutbuklarda komponentilarni yangilash yoki o'zgartirish imkoni yo'qolib borishida ya'ni yangi chiqayotgan noutbuklarda ko'pincha ichkaridagi qurilmalar ya'ni xotira protsessor va hokazo ichki komponentlar yaxlit quyilgan holatda ishlab chiqarilyapti va biz ularni yangilay olmaymiz yoki almashtira olmaymiz bu albatta barcha noutbuklarga tegishli emas lekin borgan sari demak yangi yangi noutbuklar mana shu yo'nalishda ketyapti Desktop kompyuterlarning afzalligi biz ularni istalgancha modifikatsiya qilishimiz mumkin istalgan komponentani almashtirishimiz yangilashimiz misol uchun xotirasini ko'paytirishimiz yoki protsessorni kuchlirog'ini o'rnatishimiz mumkin albatta desktop kompyuterlarning kamchiligi ular bir joyda demak muhrlangan holatda ishlatamiz yoki uyimizda yoki ishxonamizda tuk o'chib qolganda ham biz desktop kompyuterlardan foydalana olmaymiz agar siz faqatgina bitta kompyuter olish imkoniyatingiz bo'lsa unda men noutbuk olishni tavsiya qilgan bo'lar edim yuqoridagi demak afzalliklar sabab kompyuter tanlashda keyingi muhim ko'rsatkich bu protsessor protsessor bu kompyuterimizning miyasi biz qancha yaxshi protsessor tanlasak samaradorligimiz shuncha yuqori bo'ladi bugungi kunda protsessor ishlab chiqaruvchi uchta tə katta kompaniya mavjud bular intel amd hamda apple kompaniyalari albatta protsessor tanlashda biz uning chastotasiga ma'lumotlar almashish tezligiga yadrolar soniga ichki xotiralarning kattaligiga va hokazo parametrlarga qarashimiz mumkin lekin bizning maqsadimiz bu darsimizni imkon qadar sodda va tushunarli qilish shuning uchun biz dars davomida bir nechta protsessorlarni tavsiya qilamiz agar kompyuteringizda intel protsessori bo'lsa biz i 3 i 5 i 7 va i 9 protsessorlariga ahamiyat berishni maslahat beramiz bularni orasida i 3 eng soddasi va eng arzoni i9 esa eng qimmati va eng tez protsessor hisoblanadi demak intel kompaniyalarini kompyuteri tanlaganingizda agar protsessor intel bo'ladigan bo'lsa demak kamida i 3 yoki i 5 bo'lsin undan keyin i 7 va i 9 tanlashingiz mumkin bundan tashqari mana shu demak i3 i5 i7 i9 modellarini avlodlari ham mavjud avlodlari ko'pincha demak a uch yoki i5 beshdan keyin chiziqcha bilan ko'rsatiladi avlodlar hozirgi kunda protsessorlar intel kompaniyasining bu protsessorlari 12 ikkinchi avlodiga kelgan shuning uchun kompyuter olayotganingizda bu narsaga ham ahamiyat bering ya'ni agar kompyuteringiz o'ninchi o'n birinchi o'n ikkinchi avlodlar bo'lsa bu yaxshi undan eskisi esa eski hisoblanadi demak avlod qanday ko'rsatilishini mana bu yuqoridagi rasmda ko'rishingiz mumkin xuddi shunday amd kompaniyasining protsessorlari ham demak Ryzen modellarini tavsiya qilamiz 3, Ryzen 5, Ryzen 7 protsessor modellari bor bu modellarning ham avlodlari bor bugungi kunda Ryzen protsessorlari 5-chi avlodiga kelgan ya'ni kompyuter tanlaganingizda kamida demak 5-chi, 4-chi avlod bo'lishiga ahamiyat bering chunki ba'zida biz i 3 yoki bo'lmasam Ryzen 5 degan protsessorga qaraymizda uni avlodiga ahamiyat ahimed bermasdan eski kompyuter olib qo'yishimiz mumkin bevosita apple kompaniyasining prosessorlariga keladigan bo'lsak ikki ming yigirmanchi yilga qadar apple kompaniyasi ham intel protsessorlardan foydalangan lekin ikki ming yigirmanchi yildan boshlab o'zining m bir protsessorlariga o'tgan demak m bir protsessorlari bugungi kunda m bir m bir pro m bir max m bir ultra kabi konfiguratsiyalarga ya'ni modellariga ega bulardan eng soddasi bu m bir va eng qimmati va eng tezi bu m bir ultra hisoblanadi keyingi muhim ko'rsatkich bu operativ xotira zamonaviy kompyuter tanlaganingizda operativ xotira kamida 8 GB bo'lishiga ahamiyat bering tavsiya qilinadigan esa 16 GB. operativ xotira ko'pincha kompyuterlarda agar noutbuk bo'ladigan bo'lsa quyilgan holatda bo'lishi mumkin ya'ni uni yangilab bo'lmasligi mumkin bunga ham ahamiyat bering agar yangilab bo'ladigan bo'lsa unday holatda siz 8 GB likni olsangiz deylik 1-2 yildan keyin uni bemalol yana 16 GB ga ko'paytirib olishingiz mumkin bo'ladi xotia to'g'risida gaplishadigan bo'lsak keyingi muhim ko'rsatkich bu doimiy xotiraning hajmi doimiy xotira bugungi kunda kamida besh yuz o'n ikki gabayt bo'lmasam bir terabayt bo'lishiga harakat qilishimiz kerak doimiy xotira ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin birinchisi bu hard disk hard disk degani odatda haqiqatdan ham disklardan iborat bo'lgan xotira mana meni oldimda mana bunday ochilgan disk turibdi demak bu eski disk eski bo'lgani uchun usti ochilgan hech qachon diskni ochmaslik kerak chunki ochganda ma'lumotlar yo'qoladi demak mana hard diskga ahamiyat bersangiz bu yerda mana bunaqangi disklardan iborat shuning uchun ham bu hard disk deb ataladi ko'pincha hard disk kompyuter uh, sotib olayotganimizda hard disk hdd degan so'zlar bilan ko'rsatiladi va uning hajmi ko'rsatiladi hard disklar noutbuklar uchun mana bunday kichkina formatda bo'ladi va odatda ularning hajmi bir terabayt kamida ta bo'lish tavsiya qilinadi HDD shddning kamchiligi demak sekinligida ya'ni ko'rib turibsiz buning ichida harakatlanadigan qismlari bor mana shu harakatlanadigan qismlarni hisobiga HDD biroz sekinroq ishlaydi va ko'proq demak quvvat talab qiladi lekin narxi arzon demak bemalol 1 yoki 2 terabaytlik HDD olishingiz mumkin xotiraning doimiy xotirani keyingi mashhur turi bugungi kunda de, ssd deb ataladi ssd bu endi oddiy mikrochip va tranzistorlardan iborat bo'ladi ssd xotira shddga nisbatan bir necha barobar tezroq bo'ladi lekin narxi qimmatroq demak kompyuter olayotganingizda ahamiyat bering imkon qadar ssd bo'lishiga agar ssd bo'lsa kompyuteringiz tezroq ishlaydi hdd bo'lsa albatta sekinroq bo'ladi ba'zi kompyuterlarda ikkalasi ham bo'ladi ssd va hdd bo'ladi bunda siz ssdga operatsion tizimni o'rnatasiz shdddan esa qo'shimcha xotira sifatida foydalanasiz turli xil fayllar videolar kinolarni dda saqlashingiz mumkin lekin doimiy demak operatsion tizim bilan ishlaydigan xotira sifatida ssddan foydalanamiz demak tavsiya qilinadigan ssd kamida besh yuz o'n ikki gegabayt bo'lishi kerak keyingi muhim ko'rsatkich bu kompyuter ekrani ekran qanday bo'lishi kerak nimalarga ahamiyat berishimiz kerak birinchi navbatda bu ekranning hajmi noutbuklar uchun odatda o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti inchlik ekranlar bo'ladi demak bu qaysi birini tanlash sizni o'zingizni ixtiyoringizda ekran qancha katta bo'lsa albatta ko'proq ma'lumot ko'rishingiz mumkin lekin bu demak noutbukning qo'pol bo'lishiga va shuningdek ko'proq quvvat talab qilishiga olib keladi agar sizga noutbuk deylik har kuni asosan ko'chada ishlash uchun o'zingizi olib yurish uchun kerak bo'ladigan bo'lsa yaki, o'n uch yoki o'n to'rt dyumlik ekranlarni tavsiya qilaman lekin siz noutbukdan asosan bir joyda o'tirib ishlaydigan bo'lsangiz kattaroq o'n besh yoki o'n olti dyumlik noutbuk olishingiz mumkin agar siz desktop ya'ni katta kompyuter uchun ekran olayotgan bo'lsangiz bunday holatlarda kamida demak 24 to'rt bo'lmasam 27 yetti dyumlik monitorlarni tavsiya qilgan bo'lar edim demak katta ekranda mazza qilib ishlaysiz lekin ekranning katta yoki kichikligi bu albatta muhim lekin ikkinchi muhim parametr bu ekrandagi piksellar soni ekranimizda qancha ko'p piksel bo'lsa tasvir shunchalik tiniq bo'ladi va ekranimizga shuncha ko'proq ma'lumot sig'adi zamonaviy kompyuterlarni ekranini tanlashda kamida full HD ekran tanlashimiz kerak full hd degani bu bo'yiga piksellar soni kamida bir ming saksonta bo'lishi kerak bu narsa odatda kompyuter xarid qilishda albatta screen resolution deb ko'rsatiladi demak agar sizni kompyuteringizni ekrani bir ming sakson pikseldan kam bo'ladigan bo'lsa bu yaxshi ekran emas bunday kompyuterni olmang bu 2022 ming yilda umuman tavsiya qilinmaydi katta desktop top kompyuterlari uchun esa undan ham kattaroq pikselli kompyuterlarni olish kerak misol uchun agar sizni ekraningiz yigirma yetti inch bo'ladigan bo'lsa ya'ni yigirma yetti dyum bo'ladigan bo'lsa kamida hd bo'lmasa ikki k yoki to'rt klik ekranlar olish tavsiya qilinadi agar monitoringiz katta bo'lsayu piksellar soni kam bo'lsa bunday holatda sizni ekrandagi tasviringiz xira bo'ladi ekranga kamroq narsalar sig'adi va umuman bunday ekran ko'zingizni toliqtiradi yana bir parametr ko'pchilik bugung kunda ahamiyat beradigani bu ekranni yangilanish chastotasi odatda kompyuterlarni ekrani oltmish geagerts chastota bilan yangilanib turadi lekin zamonaviy ekranlarda bu chastotani demak bir yuz yigirma yoki bir yuz qirq to'rt ger qilib ham ko'rsatishyapti bu asosan videolar yoki bo'lmasa o'yinlar uchun muhim agar siz kompyuter ekranini aynan o'yin uchun olayotgan bo'lsangiz ya'ni kompyuteringiz o'yin uchun mo'ljallangan o'yin uh, kompyuter bo'lsa bunday holatda 90 yoki bir yuz qirq to'rt ekran olish tavsiya qilinadi ekran tanlashda yana bir muhim ko'rsatkich bu ekranning yorug'ligi yorug'lik ko'pincha nits bilan o'lchanadi ingliz tilida va demak yaxshi noutbuklarda bu 400-500 besh yuz nitsgacha chiqadi demak ekran tanlashda mana shu narsaga ham ahamiyat bering bu ko'pincha kompyuterni ustidagi konfiguratsiyasi yozilmagan bo'lsa siz internet orqali qidirib topishingiz mumkin kompyuter tanlashda yana bir muhim qurilma bu grafik karta grafik karta ham prosessorning bir ko'rinishi ingliz tilida gpu yoki Graphics Processing unit deb ataladi va bevosita tasvirlarga ishlov berish uchun ishlatiladi agar siz kompyuterni rasmlar bilan ishlash uchun montaj, o'yin o'ynash yoki 3 d modellar yaratish uchun olayotgan bo'lsangiz albatta alohida grafik kartasi bo'lishiga ahamiyat bering zamonaviy grafik kartalar nvda hamda amd kompaniyalari tomonidan ishlab chiqariladi Nvidia kompaniyasining bugungi kunda artx va GTX mahsulotlari mavjud Ularni demak modellari eng zamonaviylari 3050, 3060 o'ttiz oltmish va hokazo mana ekranningizda ko'rib turibsiz Ular eng oxirgi 2022 yilda ishlab chiqarilayotgan modellar hisoblanadi va ularni tanlashda odatda yana bitta qo'shimcha parametr bu ularning xotirasi shuningdek AMD kompaniyasining Radeon mahsulotlari ham mavjud ularni ham eng oxirgi modellarni siz ekranda ko'rib turibsiz demak tanlashda mana shu demak, 6900, 6800 va hokazo modellarini tanlash tavsiya etiladi agar siz kompyuterni faqatgina kundalik foydalanish ma'lumotlar bilan ishlash qandaydir hujjatlarga ishlov berish dasturlash uchun olayotgan bo'lsangiz alohida videokarta sizga shart emas kompyuterning protsessori bemalol yetadi Notebook tanlashda yana bir muhim ko'rsatkich bu tashqi qurilmalarni ulash uchun portlar soni noutbuklar ixchamlashgani sari bunday e portlar soni ham kamayib boryapti yana bir muhim ko'rsatkich zamonaviy kompyuterlarda biz doim ishlatib kelgan usb type a formatidan type c formatiga o'tilyapti C formati biroz kichikroq va bu yerga biz eski qurilmalarimizni ulashimiz uchun yoki maxsus adapter olishimiz kerak yoki tashqa qurilmalar uchun alohida xab olishimiz kerak bo'ladi yana bir muhim port bu HDMI porti agar siz notbukka tashqi monitor ulashni istasangiz demak monitoringizga ahamiyat bering kompyuteringizda uh, hdmi porti bo'lishi kerak uh, ba'zi bir monitorlar hozir yangi chiqayotgan monitorlar hdmi emas balki biz yuqorida tilga olgan usb type c orqali ham ulanishi mumkin lekin albatta bu sizni kompyuteringizda bunday imkoniyat bo'lishi kerak ya'ni sizni kompyuteringiz type c orqali uh, ekranga ma'lumot uzata olishi kerak bu narsalar odatda kompyuter xarid qilishda konfiguratsiyasida ko'rsatiladi noutbuk tanlashda yana bir muhim ko'rsatkich bu akkumulyator hajmi akkumulyator qancha katta bo'lsa noutbukingiz shuncha uzoq ishlaydi odatda men biror bir kompyuter xarid qilishdan oldin google orqali mana shu kompyuter modelini kiritaman va undan keyin ingliz tilida battery life deb yozsam mana shu kompyuterning demak akkumulyatori qancha muddatga yetishini ko'rsatib beradi demak kompyuter tanlashdan oldin mana shu narsalarni ham qarab olishingiz mumkin bo'ladi bevosita ishlab chiqaruvchilar haqida gapiradigan bo'lsak bugungi kunda bunday kompaniyalar juda ham ko'p Uh, men o'zim tavsiya qiladiganlarim albatta bu Dell, uh, hp apple kompaniyasi microsoft kompaniyasining kompyuterlari Lenovo, asus Acer. demak uh, mana shu kompaniyalar har doim sifatli kompyuterlar ishlab chiqaradi uh, yana bir narsaga ahamiyat bering har bir kompaniyani turli segmentdagi uh, modellari mavjud ya'ni misol uchun del kompaniyasi misol qiladigan bo'lsak Dell kompaniyasini eng qimmat kompyuterlari bu xps va hamda Precision kompyuterlari hisoblanadi undan keyin esa demak eng oddiylari esa bu vostro yoki bo'lmasam inspiron kompyuterlari hisoblanadi odatda bu ikkita kompyuter ya'ni ikkita turli segmentdagi kompyuterlar bir xil ko'rsatkichga ega bo'lishi mumkin ya'ni parametrlari bir xil bo'ladi lekin bittasi qimmatroq bittasi arzonroq bo'ladi bunday bo'lishiga sabab uh, demak yuqori segmentdagi noutbuklarni ishlab chiqarishda qimmatroq materiallar ishlatiladi misol uchun plastikni o'rniga alyuminiy ishlatilishi mumkin ekranda plastikni o'rniga misol uchun shisha ekran qilinishi mumkin va hokazo demak mana shulardan farq qiladi lekin parametrlari jihatdan ularni samaradorligi jihatdan katta farq qilmasligi mumkin faqatgina aynan sifatda farqi bo'lishi mumkin shuning uchun demak kompyuter tanlashda agar sizga sifat ham muhim bo'ladigan bo'lsa yuqori segmentdagi kompyuterlarni tanlashni tavsiya qilaman agar sizga samaradorlik muhim bo'lsa sifati unchalik bo'lmasa demak hamyonbop noutbuk qidirayotgan bo'lsangiz arzonroq segmentdagi misol uchun o'sha delni vostro kompyuterlarini tavsiya qilgan bo'lar edim bunday segmentlanish deyarli barcha ishlab chiqaruvchilarda bor misol uchun hpni kompyuterlarini qaraydigan bo'lsak ham yoki aser asusni kompyuterlarni uh, qaraydigan bo'lsak ham albatta turli segmentdagi kompyuterlarni uh, uh, ishlab chiqarishadi demak meni o'zimni shaxsiy tavsiyam uh, hp yoki deldan harakat qiling olishga bo'lmasa ana undan keyin lenovo asus aser va hokazo tanlashingiz mumkin bo'ladi oxirgi to'xtalishimiz kerak bo'lgan nuqta bu bo, operatsion tizim bugungi kunda demak də, kompyuterlar olamida ikkita dominant operatsion tizim mavjud bu albatta windows hamda apple kompaniyasining mac os operatsion tizimlari agar sizni ishlashingiz uchun aynan mac os talab qilinsa bu odatda deylik iphone uchun dasturchi bo'lsangiz ya'ni iphone uchun mobil dasturlar ishlab chiqaruvchi dasturchi bo'lsangiz sizga albatta mac dan foydalanish talab qilinadi bunday holatda sizning demak tanlovingiz chegaralangan faqatgina apple kompaniyasining mac kompyuterlarini olishingiz mumkin demak bu macbook bo'lishi mumkin yoki mac pro bo'lishi mumkin yoki mac mini bo'lishi mumkin lekin demak faqatgina apple kompaniyasini mahsulotlarini olasiz agar sizda demak aynan bunday chegara bo'lmasa unda siz windows operatsion tizimidan foydalanaman desangiz intel AMD yoki istalgan boshqa protsessorli kompyuterni xarid qilishingiz mumkin demak bu narsaga ham ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi